Mana do'stlar, telefonimiz ham bitdi. Bunga qanaqa material ketgan, necha pullik material ketgan, materiallarimiz necha pul, donasi, metri. Shular haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Mana razvyolka yig'ilgan kirovishdan chap qo'limizga. Aristonni qo'shmaymiz, faqat kat diğer kısmımızı koşalım. İşte yapı polimizde rastgele çıkarış hareket kılalımız. Nerzavik ki bacak. 270 milyon aldık. İyi içi de tent getirdi. 2,5 kilovatlık aldık. 140 milyon ya. Saldat çazını aldık. Hava çıkaradı yani. 85 milyon. Sirkülasyon nasos. O iş nasosumuzun narxı. Sirkülasyon nasosunun narxı 340 ming so'm ekan. Rastelni bakimiz 5 litrlik. Buni narxı 185 ming so'm ekan. Kemanam Amerikankilari. 18 bindan bitta, 2ta, 3ta. Kim adaptörler mana? 2ta, 3, 4 adaptörlerimiz 8 bindan. 2ta kranımız ketgan, 15 bindan. Bir nima gap, ula qaq bo'ydi, 2ta kranımız bor. Razvyolkani yo'q, kirebizga yo'q qo'yiladi. Dushavaymiz, turaman buraya, dushavay bu, razvyolka. Ochib qo'yamiz. Xo'sa, buni olib qo'yamiz. Bu razvyolka, bu dush, qaysi kerak bo'lsa ishlatilaveradi. Buni o'sha suvlarni tozalash vaqtida nagar olgan holatlarda suvlarni almashtirish uchun avariyali kran. Bu zapravka, suvimiz kamaygacha, bu yerda manometrimiz bildiradi. Davlini baram tushib ketadi. Mana o'sha holatda zapravka qilinadi. Şey bochkadan keladigan umumiy suvimizga ulangan shu suvdan zapravka bo'laveradi. 7 metrli kvadratli tualet vannamiz. Shunda biz 40 metr turbadan ishlatdik. 40 metrga mana orasi 25 santimetrdan bir xil bo'lib tushdi. 7 metr kvadratga 40 metr ishlatdik. Teopli pol 20lik. 15lik adashdik. 15lik sechenada turibamiz. Metr 5800 so'm. Bo'lib tutrab bo'ldi, bo'lib o'lsangizda. Bu pergrodga terilmagan devor bo'ladi. Bu yerda stiralna mashina. Bu yerda shitlarni ham qo'ydik. Aristonga bitta avtomat nasosga nasosni o'chirib qo'yib, qo'l bilan yuvgan paytda nasos kerak emas bo'lgan holatlarda suv ekonom bo'lishligi uchun nasosga ham taxtani qo'yamiz, o'chirib, yengil ishlasa qo'l yuvib ketaveradi. Davlinali kerak bo'lsa, yana avtomat qo'shib, nasosni ishlatish mumkin sistemaga. Bittasi stiralni mashinamizga, bittasi tentimizga. Tentimizni shunaqa qo'shamiz, o'zi sirkulyatsiya tent ishlashni boshlaydi. Shu qisqacha videomiz. Fikrlaringizni bildirasizlar, kamchiliklar bo'lsa aytinglar. Yana-da ham ishimizni boyitishga harakat qilamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.